Mana navbatdagi aksiyada Cobalt mashinamizni sotdik. Mana hamma kelyapti. Eng arzoni bizada. Mana любой salonga boring, eng arzoni manda Cobalt chiqaramiz. Mana klientimiz qaysi viloyatdan keldingiz? Qashqadaryo. Mana Qarshidan klientlar kelib olib ketishyapti. Hamma viloyatga berilyapti. Biroz avtosalon to'g'risida taassurotlaringiz. Mana bugun mana shu yerda bir 2 soat bo'ldi kelganimizga. Sergeli avtosalondan ishimiz tez bitdi. Keldik, Cobaltni oldik, to'lovni qildik, boshlanishini. Mana hozir kalitini topshirmoqchi. Bu yerdagi xizmat qilayotgan yigitlarga, qizlarga hammasiga rahmatimni aytaman. Doimo bundan ham gullab yashnaversin ilohim. Hammalarga sog'lik, jonlaringiz omon bo'lsin. Yanada kuchayinglar. Avtosalon kengayaversin bundanda. Tabriklaymiz, yaxshi mini. Rahmat, ilohim. Qanday avtosalon, yaxshimi? Zo'r, qo'ling ko'rsat. Yoqdimi? Mana senga hayda, подарок san. Rahmat. Haydaysan, katta bo'l. Hop, sog' bo'ling, yaxshi. Sog' bo'ling, rahmat. La la la.